Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Birodarlar, mana bir necha jumadan beri baraka haqida dars qilyapmiz. Bugungi mavzuyimiz al-barakatu ma'a akabirikum. Baraka sizlarning oralaringizdagi yoshi kattalar bilan birgadir. Oxirgi paytga kelib, mana shu yoshi kattalarga bo'lgan hurmat e'tibor avvalgilardagi bo'lmay qo'ydi. Sovet davrida katta bo'lganmiz. Namozxonlar ko'pmas edi, juda ko'pchilik ichar edi, din diyonatga yo'l biz xohlaganchalik mas edi, masjidlar yopiq edi, ammo o'zimizni yurtimizni mentalitetidan kelib chiqib turib, kattalarni siylagan, kattalarni hurmat qilgan degan narsa tomir-tomirimizga singdirilgan edi. Ammo taassuf, oxirgi paytga kelib o'zini dindor deb bilgan, taqvodor deb bilgan, sunnatga amal qilyapman deb, oyatga amal qilyapman deyotgan ayrim birodarlarimizda mana shu yosh kattalarga bo'lgan behurmatlik, mensimaslik ko'payib ketayotganligini ko'ryapmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kichkinalarimizga shafqat ko'rsatmagan, kattalarimizni hurmat qilmagan va ulamolarimizning haqqini bilmaganlar mendan emas deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Baraka yoshi ulug'laringiz bilandir. Kimi uyda yosh katta otasi onasi bo'lsa, uni barakasi bor. Faqat uni bilmaydi u. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Al-barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi ulug'laringiz bilandir. Yoshi ulug'lardagi baraka nima? Mana baraka nima ekanligini aytdik. Baraka bir narsaning ustida ilohiy xayriyatning davomiy turishi. Misol bilan tushuntirdik. Opa-dedasidan qolgan ketmon bor. 100 yildan o'tib qoldi, ishlayapti. Yo'qolib ham ketmadi, cho'kib ham ketmadi suvga, biroq o'g'irlab ham ketmadi. Ishlayapti. Ungacha siz 20 ta 30 ta ketmon oldingiz, uyqurguncha nechtasi kelib, nechtasi ketdi. Demak, ularda baraka yo'q edi. Mana bu turgan ketmonda baraka bor. Tushunarlimi? Baraka bir narsaning ustida ilohiy xayriyatning davomiy bo'lishi. U baraka vaqtni ustida bo'lishi mumkin, ilmni ustida bo'lishi mumkin, pulni ustida bo'lishi mumkin, joyda bo'lishi mumkin. Yoshi ulug'lardagi baraka. Bu nima degani? Bundan maqsad nima? Qarindosh ulug'larning orasida din va aql egasi bo'lgan yoshi ulug' zotlarni tabarruk qilishligi bu mustahab amallardan hisoblanadi. Al-Qarofiy Az-Zahiroda shunday deydi. Chunki u kim? Yoshi ulug' inson. Yoshi ulug' musulmon inson. Yoshlardan ko'ra ertaroq Alloh taologa itoat qilgan. Ya'ni sendan ko'ra ertaroq bosh sajdaga tekkan, sendan ko'ra ko'proq tasbih aytgan. Shuning uchun uni hayoti senikidan ko'ra barakaliroq bo'ladi. Al-barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi kattalaringiz bilandir. Sahobalar bu hadisni qanday tushunishgan? Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Qala la yazalun nasu bi khayrin ma akhadul ilma an akabirihim. Modomiki deydi bu ulug' sahobiy. Odamlar ilmni oralaridagi yoshi ulug' insonlardan olishar ekan, xayriyatda davomiy bo'ladilar. Ilm beradigan odam ustozlarimiz bor. Endi mana shu ustozlarning ichida yosh kattaroqlaridan ilm olinar ekan, xayriyat davomiy bo'ladi. Chunki u yosh katta olim odamda ham ilm bor, ham hayotiy tajriba bor. Ta'limul mutaallimda Imom Zarnuji aytadi, ustoz tanlashlikda 3ta sifatiga qara deydi. Birinchisi ilmli bo'lsin. Shuni aniqlaganda ilmli bo'lish kerak ustoz. Ikkinchisi
taqvoli bo'lsin, uchinchisi yosh katta bo'lsin deydi. Chunki ko'pni ko'rgan bo'ladi-da uchi. Ilmni yoshi ulug'laringizdan olar ekansizlar, sizlar xayriyatda davomiy bo'lasizlar deyapti Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu. Bundan murod ana shu olimlarni hayotiy tajribalari katta bo'ladi. Ularning majlislarida xayriyat va baraka bo'ladi, din va dunyo salohiyati bo'ladi. Yoshi ulug'lar jamiyatni ustunlari bo'ladi. Endi bu yoshi ulug'lar yana ilmli bo'lsa-chi? Ulardan ta'lim, hikmat o'rganiladi. Ana shu ta'lim hikmatni o'rgansa, yoshlarning hayoti to'g'ri ketadi. Nima uchun yosh kattalar jamiyatda ustuni deyilyapti? Nimaga yosh kattalarga quloq sol deyilyapti? Chunki ular birodarlar yoshi bir yerga borib qolgan, qiziqqonlik yo'q, o'zini bosib olgan, issovni boshidan o'tkazgan, shoshqaloqligi tugagan. Oq-qorani ajratishgan, ularda viqor paydo bo'lgan, nima yaxshi, nima yomon ekanligini yoshlardan ko'ra mana shu yosh kattalar yaxshi biladi. Nima yaxshi, nima yomonligini yosh kattalar yaxshiroq bilishadi. Endi ularni mana shuncha to'plab qo'ygan tajribasidan foydalanish uchun ularga murojaat qilish kerak va ularni duosini olishlikka haris bo'lish kerak. Imom Kalabaziy o'zining Bahrul Fawoidida shunday deydi. Ularning aqllari, odoblari va fikrlari komil bo'ldi. Ularda yoshlikning yengilligi va shoshqaloqligi tugadi. Ko'p narsalarni boshlaridan o'tkazishdiki, ular bilan hamsuhbat bo'linsa, ularning odoblaridan va tajribalaridan foyda olish mumkin bo'ladi. Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilar: "Inna min ijlalillahi ta'ala ikromu zil shaybatil muslim." Albatta, musulmon oqsoqolni hurmat qilishlik Allohni ulug'lashligidan bo'ladi. Ya'ni Allohni ulug'lagan musulmon odamgina musulmon oqsoqolni hurmat qiladi. Ma'qulmi? Bu chollaring 60 ga kirgan namoz o'qigan. Bular o'zi asli manaqa bo'lgan, yoshligida manaqa bo'lgan, endi manaqa bo'lib qolishdi, deydiganlarni bilasizlar-a? O'sha odamdan uzoqroq bo'laveringlar. Zato buchi o'sha yoshga yetdi. Yoshligi qanaqa bo'lishidan qat'i nazar o'sha ishlarni to'xtatdi agar yomon ishlari bo'lsa. Tavba qilib masjidga keldi. Qani senga garantiya 50 ga yoki 40 ga kirishingga? Albatta, musulmon oqsoqolni hurmat qilishlik Allohni ulug'lashlikdan bo'ladi. Agar biz Allohni ulug'laydigan yoshlar bo'lsak musulmonlar, o'zimizdan yosh katta musulmonlarni, oqsoqollarni albatta hurmat qilishimiz kerak ekan. Bu bizni Allohga bo'lgan taqvoimiz bir ko'rinishi bo'ladi. Yosh kattalar, aytdik, bular to'xtangan odamlar. Dunyoni zeb-zinatidan zerikkan, yegan, ichgan, kiygan, safar qilgan, dunyoni shahvatlaridan zerikkan. Shuning uchun ularni so'zlarida hikmat bo'ladi. Ota-onasi bor, o'tirmaydi, ish ko'p, bitta holatda yashaydi, orada bir necha kun o'tib ketadi, ota-onasi bilan ko'rishmaydi. O'pkalab malollasa nima qilyapti deydi. Ham yo'ni qilib beryapman u deydi. Uy joyi bor. Yeyish ishi hammasi zo'r. Kiyim kechagini qilib berganman. Nima qilishim kerak yana deydi. Ey o'g'il bola, otang senichi aberadigan ovqatingga, kiyimingga muhtoj emas. Seni o'zini yonida bo'lishini xolaydi xolos. Bu qarib qolgan ota-onaning asosiy ehtiyoji ruhiy va ma'naviy qadr-qimmatida. Ular ana shu farzandlarini, oila a'zolarini o'zini yonida bo'lishni xolaydi. Ulardan hurmatni, izzat-ehtiromni ko'rishlikni xolaydi. Shuning uchun ota-onasi borlar, eshitib qo'yinglar, dunyodagi eng boy odam sizlarsizlar. Otangiz bormi, onangiz bormi, ikkalasi bormi, eng boy odam siz. Ertaga ketib qoladi. Ketib qoladi. Bo'lmasan deydigan odam ham qolmaydi. Imom Molikdan keltiriladi: "Va min ta'zimillahi azza va jalla ta'zimu dishaybatil muslim." Albatta, musulmon oqsoqolni ulug'lashlik Allohni ulug'lashlikdan bo'ladi. Mana endi yoshi ulug'larni islomda, iymonda yoshi ulg'aygan kishilarni fazilat haqida payg'ambarimizni quyidagi hadisini o'qiymiz. Rasululloh aytadilar:
Laysa ahadun afzal indallohi min mu'minin yu'ammaru fil islam li tasbihihi va takbirihi va tahlilihi. Rasululloh aytibdilar, Allohning nazdida islomda yoshi ulg'aygan mu'mindan ko'ra hech kim afzal bo'lmaydi. Tasbihi uchun, takbiri uchun, tahlili uchun. Musulmon bo'lib tug'ildi, musulmon bo'lib yashadi, musulmon bo'lib qaradi, oqsoqol bo'ldi. Mana shu odam Alloh uchun eng sevimli banda. Nima uchun? Tasbih aytgani uchun, takbir aytgani uchun, tahlil aytgani uchun. Qaranglar-da, islomda bo'lib turib uzoq umr ko'rishlik qanchalar xayriyat ekanligini bitta misoli. Talhat ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu tiriligida jannatli ekanligini Rasulullohning tilidan eshitgan asharay mubasharaning bittasi. İkita adam kelip, kelime keltirip, Müslüman buldu Peygamberimizin huzurunda. İkita adam tek Müslüman buldu. Arada birkaça vakit öttü. Haligi ikita adamın birincisi, cihatke çıkıp şahit buldu. Allah şahidliğini ata kıldı. Aradan bir yıl öttü. Haligi ikita adamın ikincisi, özünü üyüde töşekide adli ölümden öldü. Talha raziyallahu anh'u tuş gördü. Tushi da jannatni eshigini oldida turganmish. Yonida boyagi ikkala kishi. Bittasi shahid bo'lib ketgan bir yil burun, bittasi oddiy o'lim bilan o'lgan bir yil keyin. Jannat eshigi ochildi, u yerdan chiquvchi chiqdi-da, o'zini to'shagida oddiy o'lim bilan o'lgan odamni birinchi olib kirib ketdi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin ikkinchi marta chiqib, shahid bo'lib o'lganini keyin olib kirib ketdi. Bir oz turganidan keyin Talha roziyallohu anhu haligi chiquvchi chiqib, senga hali vaqt bo'lmadi dedi. Uyg'onsa tushi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida mana shu tushini aytib berdi. Talha roziyallohu anhu. Shunda sahobalar subhanalloh, subhanalloh deb hayron bo'lishdi. Rasululloh aytdilar, nimaga hayron bo'lyapsizlar? Nimadan hayron bo'lyapsizlar? Ular aytishdi, yo Rasululloh, ikkalasi teng iymonga keldi. Bittasi shahid bo'lib o'ldi. Ikkinchisi bir yil keyin oddiy o'lim bilan o'ldi. Nimaga shahid birinchi kirmadi? Nimaga oddiy o'lgan odam uyiga birinchi kirdi jannatga dedi. Rasululloh aytdilar, keyin o'lgan odam bir yil uzoqroq umr ko'rdimi? Ko'rdi. Falon rakat namoz, falon amallar va ro'zani ham qo'shimcha tutdimi? Ha. Demak, buni ajri undan ulug' bo'ladi dedilar. Endi tushunyapsizlarmi? İslomda soch soqori oqarib, iymon e'tiqodida ibodatda turibdimi shu oqsoqol? Hadisda aytibdi, tasbihi, tahlili, takbiri uchun Alloh uchun bundan afzal odam bo'lmaydi deyapdi. Yosh kichkinalar, yosh kattalarni hurmat qilishingiz bu bizning ixtiyorimizdagi ishimiz ekan deb o'ylamanglar. Bu vojib amal. Demak, shahid bo'lib ketgan odamdan ko'ra bir yil uzoqroq umr ko'rib, ko'proq amal qilgan odam jannatga birinchi kirayotgan ekanligi siz bilan bizga islomda siz bilan bizdan ko'ra uzoqroq umr kechirgan inson bizdan yaxshiroq inson bo'lishligini bildiradi. Yoshlar kuchli bo'ladi, shijoatli bo'ladi, g'ayratli bo'ladi, lekin tajribasi bo'lmaydi. Agar ana shu yosh kattalarni hurmat qilib, ularda tajribasini oladigan bo'lsa, ularda bor hikmatni olishadigan bo'lsa, juda ko'p xatolardan saqlaydi o'zini yoshlar. Undan tashqari jamiyatda bosh bo'lgan odamlar hurmati bo'lmasa jamiyatga, bunday jamiyat yo'lidan chiqadi. Qaytaraman. Jamiyatga peshvo bo'lish kerak bo'lgan yosh katta ulug' insonlar behurmat qilinsa, bu jamiyat parokandalikka yuz tutadi. Kattalar gap o'tmasa yoshlarga nima bo'ladi? Dinimizi düşmanları buradalar. Bu narsani yaxshi biladi. O'shuning uchun ulug' shaxsiyatlarni, ulamolarni, yoshi ulug'larimizni har xil fitnalar bilan obro'yini tushirishga harakat qiladi. Nima qiladi? Ayblari bo'lsa poylab qidirib yuradi. Agar aybini topa olmasa tuhmat qilishga jur'at qiladi. Ilmlarini shubha ostiga qo'yadi. Ha, umi bu mana qav. Ha, bumi bu mana qav. Bora shunaqa odamlar atrofimizda. Jamiyatni yo'l bosishi bo'lgan yosh kattalarga hurmat yo'qoladigan bo'lsa, peshvolarga nisbatan hurmat yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu jamiyat halokatga yuz tutadi. Ana shu ulug'lar haqida shubha tug'dirish,
obro'sini tushirish, kamsitishlik birodarlar. Bizi dinimizda ham, millatimizda ham yo'q bo'lgan narsa. Yosh katta odamni nazaradan qolma degan gap bor bizda. Shuning uchun islom olamida birodarlar, mana shu yosh ulug'larni hurmat qilishlik muhim amallardan hisoblanadi. Bundan tashqari kama tadin tudan deyiladi. Nima eksang shuni o'rasan degan. Rasululloh aytadilar: "Ma akroma shabun shayxon li sinnihi illa saxarallohu lahu ma yukrimuhu inda sinnihi." Yosh yigit bir qariyani uning yoshi uchun hurmat qilib qo'ysa, yosh yigit yosh katta qariyani yoshi ulug'ligi uchun hurmat qilib qo'ysa, bu yosh yigit ham yosh katta bo'lib qariganida uni hurmat qiladigan kimsaga ro'baro bo'ladi. Nima eksang shuni o'rasan. Rasululloh boshqa hadislarda marhamat qiladilar. Ya'ni yoshlarimizga rahim qilmagan va oqsoqollarimizni ulug'lamagan odam bizdan emas. Rasululloh toniyaptilar bunaqa odamdan. Yoshlarga beshafqat, kattalarga behurmat. Demak, bu siz bilan bizni zimmamizdagi vojib bo'lgan amal. Musulmon jamiyatida yosh kattalarni obro'si, hurmati muhim bo'ladi. Kim yoshi ulug' olimni, umuman olimni haq huquqini tan olmasa, uni behurmat qilsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa odamdan yuz o'girganlar. Keyingi hadisga quloq tutamiz. Laysa min ummati man lam yujilla kabirona va yarham sagirona va ya'rif li alimina haqqahu. Ubodi ibn Somit roziyallohu anhudan payg'ambarimiz aytadilar: kattamizni hurmat qilmagan, kichigimizga rahim qilmagan va olimimizning haqqini tan olmagan kishi mening ummatimdan emasdir. Imom Ahmad rivoyat. Demak, kattani hurmat qilish kerak, kichikka rahim shafqatli bo'lish kerak, olimning haqqini bilish kerak. Olimni haqqini tan olmagan, behurmat qilgan odam Rasululloh bunaqa odamdan toniyaptilar, mendan mas deyaptilar. O'zi anaqa bo'lsa-chi, domlar, mana seni ishing emas o'shunga bo'lganda ham-chi. Sen o'zing bilan ovora bo'lding. Imom Hokim rivoyat qilgan hadisda bunday deyiladi: Laysa minna man lam yujilla kabirona va yarham sagirona va ya'rif li alimina haqqahu. Kimki kattamizni hurmat qilmasa, kichigimizga rahim qilmasa va olimimizning haqqini bilmasa, bizdan emasdir. O'shuning uchun qadim-qadimdan bu yurtdagilar ilmli odamni ko'rganda hurmat bajo keltirgan. Chunki uni hurmat qilishligi o'zini foydasi edi. Ilm, birodarlar, buyuk ne'mat. Ilmni haqqini tanomaslik odamlarni ilmga bo'lgan qiziqishini so'ndiradi. Agar jamiyatda olimlarga hurmati bo'lmasa, ilmga rag'bat bo'lmaydigan bo'lsa, bu jamiyat yana parokandalikka yuz tutadi. Hikmatda aytiladi: Al ummatu allati laysa laha akabiru laysat umma. Al umma allati laysa laha akabiru laysat umma. Kattalari, ulug'lari yo'q millat, millat emas. Al barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi ulug'laringlar bilan birga bo'ladi. Abu Hanifa kim bo'pti? Imom Shofiy kim bo'pti? Hum rijal va nahnu rijal. Ular ham erkak, biz ham erkak. Ular ham ilmli, biz ham ilmli. Abu Hanifaga jur'at qilishadi. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Abu Hanifa bilasanmi, tobiin hisoblanadi. Sahobalardan 6 yoki 7 tasini ko'rgan. Sahoba, tobiin, taba tobiin. To'rala mazhab bosh imomlarimiz birodarlar, yo tobiin yo taba tobiin bo'ladi. Rasululloh maqtagan 3 asrning vakillari, Rasulullohning zamonini saodatiga yaqin bo'lgan insonlar, shularni shaniga noma'qul so'zlarda aytayotganlar musulmonmikin deb olgan keladi-da. Qolgan 3 imom mazhab bosh imomlar.
İmam-ı Azam'ı İmam-ı Azam degen şular. En uluğ imam degen. Ve Abu Hanife İmam Ahmed bin Hanbal'dan soruştu. 100 bin ta hadis bilen adam fatva aitse boladı mı dedi? Yok dedi. Üç Abu Hanife'ye İmam-ı Şafii'ye taş atarkenler 2000 ta hadis diyen bilmeydi. 1000 ta bilmeydi kere bolsa. Oturup alıp Abu Hanife'ni muhakeme kılıyordu. 200 bin ta hadis bilse şey dese yok dedi. 200 bin ta hadis raviler bilen, matni bilen naizus yani kellesi turadı. 300 bin ta bilse şey dedi yok dedi. Hadis ilminin ümmanı bugün İmam Ahmed ibn Hanbal 300 bin ta hadis bilgen adam fatva çıkı hakkı yok diye yaptı. 400 bin ta şey 400 bin ta hadis diye adam bilse fatva etse buladı mı da gene de kaftanı kötarım diye hımlatıp koydu. Şimdi bizi zamanımızda oturgen ayrım özünü ilimli sanagen adamlar Abu Hanife'ni, İmam-ı Şafii'ni bir hürmet kılıp ulaya hadis etip olmagan ula manasını bilmagan deb turibdi. İmam Bayhaqi rivoyat qiladi. Rasulullah aytadilar: "Jalisil kubara va sa'ilil ulama va xolitil hukama." Yoshi ulug'lar bilan o'tirgin, ulamolardan so'ragin, hakimlarga aralashib yurgin. Yoshi ulug'lar bilan o'tirgin, ulamolardan so'ragin, hakimlarga aralashib yurgin. Bu Rasulullohning buyrug'i. Jamiyatni barakasi birodarlar, ana shu jamiyatdagi yoshi ulug' insonlar bilan bo'ladi. Aytdik, yosh kattalarning tajribasidan bahramand bo'ladigan bo'lsa, yoshlar juda ko'p hayotda xatolardan qoqilishlardan o'zlarini ehtiyot qiladi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Al-barakatu ma'a akabirikum." Baraka yoshi ulug'laringiz bilandir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzuriga ikkita arabiy keldi. Kelib biri dedi: "Ya Rasululloh, ayyun nasi xoyir?" İkkita arabiy payg'ambarimiz oldiga kelib so'rayapti. Odamlarda yaxshisi kim ya Rasululloh deganida Rasululloh aytdilar: "Tuba liman tola umruhu va hasuna amaluhu." Umri uzun bo'lgan, amali chiroyli bo'lgan odamga tuba bo'lsin, ya'ni jannat bo'lsin. Demek yaxshi odam kim ekan biz oramizda? Umri uzun, ya'ni yoshi katta va amali chiroyli bo'lishi kerak ekan. İkincisi soradı. Ayyu amalil hayr. Qaysi amal eng yaxshi amal? Rasulullah aytdilar: "An tufariqa dunya va lisanuka ratbu min zikrillah." Dunyoni tark qilayotgan paytingda tiling Allohning zikri bilan nam bo'lishligi. Ya'ni zikrni shunaqa ko'p aytadiki, joni chiqib ketayotganda ham tilida zikr turgan edi. Eng yaxshi odam kim? Ya Rasululloh. Umri uzun bo'lgan, amali chiroyli bo'lgan odam. Eng yaxshi amal qaysi amal? Dunyoni tark qilayotganingda tiling Allohning zikri bilan nam bo'lib turishligi. Endi bir odamni umri uzun bo'lsa-yu, amali chiroyli bo'lmasa, birodarlar, bunaqa uzun umr balo bo'ladi. Yoshning katta bo'lishligini o'zi yaxshilik alomati emas. Uni yonboshida amali ham nima bo'lish kerak? Chiroyli bo'lish kerak. Bunaqa uzun umr o'zining egasi uchun balo bo'ladi. Boshqa hadisda payg'ambarimiz aytdilar: "Xoyrun nasi man tola umruhu va hasuna amaluhu." Odamlarning yaxshisi umri uzun bo'lgani va amali chiroyli bo'lgani. "Va sharrun nasi man tola umruhu va sa'a amaluhu." Odamlarning yomonichi? Odamlarning yomori umri uzun, amali yomon bo'lganidir. Agar yoshi katta bo'lib yomon amallardan tiyilayotgan bo'lsa, aroq ichsa, biroq ko'rsatmay, qimor o'ynasa, protsentga pul bersa, zino qilsa, qo'yingki amallari xunuk bo'ladigan bo'lsa, mana shu yoshi katta odam jamiyatdagi eng yomon odam bo'ladi. Alloh azza va jalla hammamizni umrimizni uzun va amallarimizni chiroyli bo'lishiga tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.